اوتو دیاب سیز من سیز سیون کیز اوچرین ایلتماس اوچرمای داکی مگه اوچرن چخارش دیاب سیز بیر انسانی خوکلارم دی قویمال گلیب ساگی ایترنت ایچ کریز Qanday isbotlaysiz? Balon bosmagan. Xo'p, siz qanday isbotlaysiz men bosganimni? Siz registratoringiz bor. Xo'p, siz qanday isbotlaysiz men bosganimni? Aka, men tushuntiryapman. Vizual ko'rish orqali biz isbotlab bering. Aniqlaymiz. Aka, siz oxiyor. Aka, bo'ldi. Palasani bosdik. Svetofor saf chizim. Yaxshi, palasani. Palasa yaxshi chizilgan. Ko'rinadimi? Zo'r, zo'r ko'rinadimi? A, yesli cho zapisi bor ekan. Ko'r. Hujjatlaringizni ko'rsating. Hujjatlaringiz. Hujjatlaringiz ekan. Xizmat guvohnoma 22 yil 31 dekabrgacha yo'l harakat bo'ladi. Значок номеризni ham ko'raydi. Значок номеризi 0169. Dislokatsiya bor? Albatta. Yo'l xaritasi emas, dislokatsiya. Biriktirilgan qog'oz bilan. Vaqtimiz chegaralanganda shunga sabab tezroq iloji bo'lsa. Yo'l xaritasi emas, biriktirilgan qog'oz. Aka, dislokatsiyada menga shuni bergan. Biriktirilgan qog'ozingiz yo'qmi? Biriktirilgan qog'oz. Mana shuni bergan. Dislokatsiya haqiqiy. Bugungi chislov bilan kunlik bo'lsa, bugungi chislov bilan qo'yilgan. Bo'lsa, rahbariyatga e'tiroz qilish. Yo'q, men siz meni to'xtatyapsiz, men. Siz syonkangizni o'chiring, iltimos. O'chirmaydi, aka. Nimaga o'chiradi? Qayerdan bilaman siz internetga chiqarib yuborasiz? Chiqarib yuboraman. Chiqarish uchun syomka qilyapman. Qandayga? Haqqingiz bor meni internetga chiqarishingizga. Qayerda yozilgan? Hatto haqqim yo'q chiqarmas, chiqarishga. Siz meni insoniy huquqlarimni qo'yvol qilyapsiz. Internetga chiqarasiz. Siz aka hozir inson emassiz. Siz davlat xodimisiz. Davlat xodimi bo'lsam-a, insoniy huquqlari bor. Yozib qo'yilgan aka konstitutsiyada. To'g'rimi? Shunchalik haq huquqlarga majburiyat sizga bilasizmi? Xo'p, qoida buzarligini aniqlab bering. Qoida buzarligingiz aka, vizual ko'z orqali meni ko'rib aniqlayapman aka. Ko'zingizga ishonmayman. Siz aka, qo'rqishingiz aka. Siz menga qonunda yozilgandek qilib ko'rsatib bering. Qonunda yozilgandek ko'rsatib bering. Qanday yozilgandek ko'rsatib bering. Qonunda nima yozilgan? Xohlasangiz aka. Mana kitobdan ko'rsatib beraman. 975 sonli qarorda nima yozilgan? Vaqt to'maylik. 975 sonli qaror ham kerak. 270 emas, 975. 975 sonli qaror Men o'qiganman, men. O'zingiz o'qigan bo'lsangiz, siz o'zingiz o'qing. Nima qilishingiz kerak hozir? Nima qilishim kerak?
aka men chiroyli qonunni sizga tushuntirdim, to'g'rimi? Tushuntirdingiz. Ko'rsatib bermayapsiz-ku. Nimani ko'rsatib bermayman? Qilgan qoidabuzarligimni. Qoidabuzarligingizni tushuntirdim aka. Siz yo'l harakati qoidasini, ya'ni svetoforni ishoralarga amal qilmasdan 31-chi bandiga amal qilmasdan 41-chi bandini buzdingiz. Vazirlar mahkamasi 2019-yil 10-aprelda 292 sonli qaror chiqdi. Yana bitta qaytaring aka. Yana bitta qaytaring, nima bo'lgan? Vazirlar mahkamasi 2019-yil 10-aprelda 292 sonli qaror chiqdi. Ya'ni avtotransport vositasini old qismi svetoforda saf chizig'iga yetmasdan to'xtash kerak. A siz qizil ishorada harakatlanyapsiz aka. Harakatlanyapman. Men kelib to'xtadim. Chiziqni balonim bosgani yo'q. Qanday isbotlaysiz? Balon bosmaganini. Xo'p, siz qanday isbotlaysiz men bosganimni? Sizning registratoringiz bor. Xo'p, siz qanday isbotlaysiz men bosganimni? Aka, men sizga tushuntiryapman. Vizual ko'rish orqali biz isbotlaymiz, aniqlaymiz. Aka, men sizga tushuntiryapman. Komandir, shoshayapmiz aka, balon bor. 1 minut qoldi aka, o'zi 5 minut haqingiz bor. 5 minut vaqtim bor, lekin o'z cho'zyapsiz vaqt aka. Men sizga tushuntirdim. 5 minutda aniqlab bering, gap yo'q. Men aniqlab berdim, akajon. Qani ko'rsatib bering. Aka, men ko'z orqali dedim men sizga. To'g'rimi? Siz haydovchilik guvohnomangizni. Shaymbiga hammasi yozilgan aka. YPX xodimi bilan voqea tafsilotlari o'zaro munosabatiga tegishli video va foto kameralarga qayd qilish. Ya'ni dekabrdan siyomka qilishga haqqim bor. Rozimi yo'q siz siyomka qilishingizga akajon. Lekin internetga chiqarsangiz Каждый имеет право на свободу мысли, слова и убеждения. Каждый имеет право искать, получать и распространять что нас можно? Албатта что нам это? Ну, а дядь кем распространять любую информацию за исключением неправильной против существующего конституции, конституционного строя и других ограничений, предусмотренных законом. Tushundingizmi? Tushundim. Haqqim bormi aka? Haqqingiz bor, lekin meni internetga chiqarishga haqqingiz bor. Yo'q, men любой xohlagan informatsiyamni xohlagan joyga chiqaraman aka. Siz hozir bunday. Siz davlat odamini meni shaxsiy manfaatlarimni anaqa qilib suiiste'molga chiqarmoqchi bo'lyapsiz. Bu suiiste'molga kirmaydi, chunki qonun shunaqa chiqqan. Xo'p, qonun. Men siz bilan mani o'zingizdan isbotlashingiz uchun chiqarganman bu narsani. Siz bilan mani gapimni, men o'rtada bo'layotgan munosabatni korrupsiyaga qarshilik qilish uchun Aka, men siz qoidabuzarligingizni aytdim. Aka, kameram bo'lmasa siz men bilan boshqa tonda gaplashasiz. Kechirasiz akajon, men unaqa Men kechirmayman, xudo kechirsin aka. Aka, sizga oq yo'l. Aka, bo'ldi.